Eshityapsizmi? Men unga tegayotganim ham yo'q. Tashqaridan qaraganda ham u deyarli qimirlamayapti. Lekin biz uni baribir eshityapmiz. Xo'sh, tovush qayerdan kelyapti? Hech o'ylab ko'rganmisiz? Tovush o'zi nima? U havo bilan uchib kelyaptimi yoki nimadir boshqa narsa bo'lyaptimi? Bugungi videoda tovush aslida nima ekanligi, kamerton qanday jaranglashi, qulog'imiz tovushni qanday qabul qilishi va kosmosda tovush bormi yoki yo'qmi, shuni bilib olamiz. Boshlaylik. Birinchi savol. O'zi men aslida nimani eshityapman? Ko'pchilik tovushni havo bizga uchib kelayotgandek tasavvur qiladi. Lekin unday emas. Hozir ko'rsataman. Maktabda o'qiganingizda bu narsani fizika darsida ko'rgan bo'lsangiz kerak. Uning nomi kamerton. Uning ko'rinishi ozgina vilkani eslatadi, faqat ikkita uzun shoxi bor xolos. Uni o'rganimizda u aniq tovush chiqaradi. Lekin savol shundaki, shu tovush qayerdan paydo bo'lyapti? Qarang, kamerton qimirlamayotgandek ko'rinadi, lekin u faqat titrayapti, soniyasiga 100 martalab. Ko'z bilan buni ko'rish juda qiyin, lekin suv ko'rsata oladi. Har safar kamerton suvga tegsa, suv sachraydi. Nimaga? Chunki kamerton tinch turgani yo'q, u juda tez titrayapti. Biz buni ko'z bilan ko'ra olmasak ham, lekin suv titrashi ko'rsatib beradi. Keling buni oddiyroq misolda ko'raylik. Tasavvur qiling, mana shu butun havo suv. Suvni bundoq qilib oldinga itarsangiz, butun suv o'sha tarafga oqib ketmaydi, to'g'rimi? Uning o'rniga esa to'lqin paydo bo'ladi. O'sha to'lqin uzoqqa tarqashni boshlaydi. Kamerton ham shunga o'xshab ishlaydi. Uni o'rganimizda u juda ham tez oldinga va orqaga qarab titraydi. Har safar oldinga borganida o'sha atrofidagi havoni oldinga qarab itaradi. Orqaga qaytganda esa o'sha havoni joyiga qaytaradi. Bu harakat juda ham tez bo'lgani uchun havoda xuddi suv kabi to'lqin paydo bo'ladi, faqat ko'rinmas. Keling buni odamlar misolida ko'raylik. Tasavvur qiling, 20 ta odam ketma-ket ravishda turibdi va siz birinchi odamni sekin bundoq turtdingiz. Birinchi odam ikkinchi odamni turtadi, ikkinchi odam uchinchisini, shu tariqa 20 gacha boradi. Lekin hech qachon birinchi odam yugurib 20 gacha bormaydi. Turtki saf bo'ylab ketadi, birdan 20 gacha. Tovush ham shunga o'xshaydi. Havo zarrachalari uzoqqa uchib ketmaydi. Shu zarrachalar juda ham kichik masofada oldinga va orqaga qarab tebranadi. Shu tebranish birinchi havodan ikkinchi havoga, ikkinchi havodan uchga mana shundoq qilib qulog'imizgacha yetib keladi. Fizikada bu bosim tebranishi deyiladi. Demak, tovush bu qanaqadir uchib kelayotgan havo emas, balki havoda tarqalayotgan ko'rinmas bosim tebranishi. Endi keling, buni juda oddiy usulda tekshirib ko'ramiz. Agar tovush titrashdan paydo bo'lsa, titrashni to'xtatsak nima bo'ladi? Qarang, hozir kamerton jiringlayapti. Lekin men uni qo'lim bilan ushlasam, jimlik. Demak, titrash yo'q, to'lqin yo'q, tovush ham yo'q. Bu degani tovush kamerton yoki nimanidir ichida yashirinib turgan narsa emas. U faqat titrash bo'lgan joyda paydo bo'ladi. Agar titrash bo'lmasa, tovush ham yo'q. Buni eslab qoling, chunki videoning oxirida bu fikr yana kerak bo'ladi. Endi boshqa savol. Agar tovush titrashdan kelib chiqsa, nimaga ba'zi tovushlar ingichka, ba'zi tovushlar esa yo'g'on? Masalan, qo'limda turgan kamerton soniyasiga 432 marta titraydi. Buni 432 Hz deymiz. 1 Hz bu soniyasida 1 marta tebranish degani. Agar soniyasida 1 marta qo'lim bilan bundoq qilsam, bu 1 Hz. Agar soniyasida 432 marta tebranish qilsam qo'lim bilan, unda xuddi shu kamerton kabi tovush chiqadi. Eng qizig'i, agar tebranish sekinroq bo'lsa, unda tovush yo'g'onroq chiqadi.
Agar tebranish tez bo'lsa, unda tovush ingichkalashadi. Musiqada buni parda deyishadi. Demak, tovushning ingichka yoki yo'g'on eshitilishi tebranishning tezligiga bog'liq. Mana endi eng ko'p adashtiriladigan joyi. Tovushning ingichka yoki yo'g'onligi bu boshqa narsa. Lekin tovushning baland yo pastligi umuman boshqa narsa. Endi qarang. Men avvaliga kamertonga sal sekinroq uraman. Endi esa sal kuchliroq uraman. E'tibor bering. Tovushning yo'g'onligi deyarli o'sha. Lekin ikkinchi marta urganimda ovoz balandroq eshitildi. Nima o'zgardi? O'zgargan narsa shundaki, tebranishning tezligi emas, kattaligi o'zgardi. Tebranish kattaligi deganda, masalan, men agar kamertonni sekin ursam, tebranish masofasi juda kichkina bo'ladi. Shuning uchun ham havoni sekin itaradi. Tovush esa past eshitiladi. Agar men kamertonni qattiq ursam, tebranish masofasi kengayadi. Shuning uchun havoni kuchliroq itaradi va tovush ham balandroq eshitiladi. Demak, parda bu tebranish tezligiga bog'liq, ovoz kuchi esa tebranishning kattaligiga bog'liq. Fizikada tebranish kattaligi bu amplituda deb ataladi. Yana bir muhim narsa. Ovoz balandligi bu detsibel bilan o'lchanadi. Oddiy suhbat odamlar orasida bu taxminan 60 detsibel. Agar katta rock konsertlariga borsangiz, bu taxminan 110 detsibellarga to'g'ri keladi. Faqat ehtiyot bo'lish kerak. Baland tovush bu quloqqa shikast yetkazishi mumkin. Butunlayga. Inson qulog'i 3 qismdan iborat. Birinchisi bu tashqi quloq. Bu biz ko'radigan quloq suprasi va quloq kanali. Ikkinchisi esa o'rta quloq. Bu yerda quloq pardasi va 3 ta suyakcha joylashgan. Uchinchisi esa ichki quloq. Bu yerda chig'anoq joylashgan. Aynan shu joyda tebranish elektr signalga aylanib miyaga yuboriladi. Endi tovushning yo'lini birma-bir kuzatamiz. Avval tovush tashqi quloqqa yetib keladi. Quloqning suprasi tovushni kanalga yo'naltiradi. Shundan keyin o'sha ko'rinmas tovush quloqning pardasiga yetib boradi. Quloq pardasi juda yupqa bo'ladi. Har safar tovush to'lqinlari unga yetib borganda u titray boshlaydi. Lekin bu hali hammasi emas. Quloq pardasining orqasida 3 ta kichkina suyakchalar bo'ladi. Ular tanamizning eng kichkina suyaklari hisoblanadi. Aynan shu suyakchalar quloq pardasidagi titrashni ichkariga, ya'ni chig'anoqqa yetkazib beradi. Va endi eng go'zal qismi. Ichki quloqda chig'anoq bor. U spiralga o'xshagan kichkina a'zo. Ichida esa to'la suyuqlik. Uzunligi atigi 3 sm. Chig'anoq ichida juda mayda, taxminan 15 mingta tukchalar bor. Ularni ko'z bilan ko'rib bo'lmaydi, lekin ular tovushni sezadigan asosiy qism. To'lqin kelganda o'sha suyuqlik chayqalishni boshlaydi. Kerakli tukchalar esa egilishni boshlaydi. Aynan shu joyda eng muhim o'zgarish bo'ladi. Tebranish elektr signalga aylanadi. Miya esa bu signallarni qabul qilib, uni ovoz sifatida tushunadi. Ya'ni biz aslida havoni o'zini eshitmayapmiz. Biz miyamiz yaratgan signalni eshityapmiz. Endi eng qiziqarli raqamlar haqida. Inson qulog'i 20 Hz dan 20 ming Hz gacha eshita oladi. 20 Hz dan pasti infratovush deyiladi. Uni biz eshita olmaymiz, lekin his qilishimiz mumkin. Masalan, zilzila payti. 20 mingdan yuqori Hz esa bu ultratovush deb ataladi. Uni itlar eshita oladi. Hatto ko'rshapalaklar ham eshita oladi. Ko'rshapalaklar shu orqali qorong'iga yo'l topadi. Eng sezgir zonamiz qaysi deysizmi? Bu 1000 dan 4000 Hz gacha. Inson qulog'i aynan shu diapazonda juda ham nozik sozlangan. Bu tasodif emas. Tabiat quloqlarimizni biz bir-birimizni yaxshi eshitishimiz uchun moslashtirgan. Lekin bu tizimning bitta nozik joyi bor. O'sha chig'anoqdagi 15 mingta tukcha, agar ularga zarar yetsa, ular teri yoki qonga o'xshab qayta tiklanmaydi.
Asosan baland musiqa, naushniklarda judayam baland darajada musiqani eshitish shovqinli joylarda o'sha tukchalarga zarar berish mumkin. Shuning uchun quloqlarni ehtiyot qilish kerak, chunki eshitish qayta tiklanmaydi. Endi musiqachi sifatida meni eng hayratga soldiradigan narsalardan biri. Qarang. Mana shu nota musiqada la notasi hisoblanadi. Buni yaxshilab eslab qoling. Keling, xuddi shu notani boshqa asbobda eshitib ko'ramiz. Xuddi shu notani fortepianoda eshitib ko'ramiz. Bir nota, bir parda, lekin butunlay boshqacha eshitilyapti. Nimaga? Har bir asbob asosiy tovushdan tashqari mayda qo'shimcha tovushlar ham chiqaradi. Ularni oberton deb atashadi. Bu obertonlarni biz alohida eshitmaymiz, lekin bizni miyamiz ularni barchasini birga qo'shib, o'sha asbobga xos ovozni yaratadi. Shuning uchun ham klarnet, fortepiano, skripka bir xil notani chalsa ham, lekin butun boshqa olamdek eshitiladi. Mana bu videoga e'tibor bering. Bu odam ovozi. Bu yerda faqat bitta nota ushlangan, lekin bitta nota ichida o'nlab tovushlar bor. Bir ovoz, bir parda, lekin ichida bir vaqtning o'zida o'nlab tovush. Barcha shu tovushlarning birlashmasi bitta ovoz eshitilgandek bo'ladi. Endi eng qiziq savollardan. Kosmosda tovush bormi? Kinolarda biz har xil narsalarni ko'ramiz. Kosmik kemalar portlab, bum degan ovozlar chiqadi. Lekin to'g'rimi bu? Yo'q. Kosmosda ovoz yo'q. Esingizdami? Tovush bu havodagi bosimning tebranishi edi. Tovush tarqalishi uchun unga muhit kerak. Havo, suv, metall. Kosmos esa bo'shliq, vakuum. U yerda havo ham yo'q. Tebranadigan zarrachalar ham yo'q. Demak, kosmosda quyosh portlasa ham biz buni eshitmaymiz. Chunki tovush uzatadigan havo yo'q. Kosmos bu mutlaq jimlik. Eng qiziq joyi bizgacha yorug'lik yetib keladi, chunki yorug'lik uchun muhit kerak emas. Tovush uchun esa kerak. Shuning uchun tepaga qaraganimizda biz yulduzlarni ko'ra olamiz, lekin ularni hech qachon eshita olmaymiz. Mana endi eng g'alati joyga ham keldik. Tashqarida, havoda aslida tayyor ovozning o'zi yo'q. U yerda faqat tebranish bor. Havo zarrachalari oldinga, orqaga qarab tebranadi. Bu tebranishlarni quloqlarimiz qabul qiladi. Quloqlarimiz bu tebranishlarni elektr signallarga almashtiradi. Miyamiz esa bu signallarni tovush sifatida tushunadi. Demak, biz eshitadigan tovush bu tashqarida turgan tayyor narsa emas. Bu havo tebranishi va miyamizni ishlash natijasida paydo bo'ladigan narsa. Agar koinotda bitta ham quloq bo'lmasa, kamerton titrashi mumkin, havo tebranishi mumkin, lekin biz biladigan tovush hech qachon bo'lmaydi. Tovush havoda boshlanadi, lekin u ichimizda tug'iladi. Agar video sizga yoqqan bo'lsa, obuna bo'ling. Bu kanalda men ilmiy mavzularni o'zbek tilida oddiy qilib tushuntirishga harakat qilaman. Kommentariyada yozib qoldiring. Keyingi safar qaysi mavzuni tushuntiray? Ko'rishguncha.